Mo'min odam Allohni yaxshi ko'radi, o'zini borlig'ini Allohga sotadi. Ana shunday bo'lsagina Alloh taolo shu bandaga hamma narsani beradi. Qaytarib aytamiz, vaqtingizni, kuch-quvvatingizni, o'yingizni, fikringizni, qalbingizni hammasini Allohga topshirasiz, shunda Alloh sizga hamma narsani beradi. Chunki Robbimiz subhanahu va taolo siz bilan bizdan shunday bir muhabbat bo'lishini xohlayapti. Hadis qudusiga quloq solamiz. Yagona bo'lgan Allohga qasamki, bu ayni haqiqat. Alloh taolo aytadi: "Man shaghalahu zikri am mas'alati a'taytuhu fawqa ma u'ti as-sa'ilin." Kimni mening zikrim mendan hojatini so'rashlikdan mashg'ul qilsa, men u bandaga so'rovchilarga berganimdan ko'ra kattaroq narsani ato qilaman. Doim zikrda duo qilib so'rash esdan chiqib qolyapti ba'zida. Qo'lini ko'tarib so'rayman deganda nimani so'rash kerakli esidan chiqib qolyapti. Doim zikrda, doim band. Bu banda manavi atini aytib so'rayotganlardan ko'ra yaxshiroq narsani oladi, deyapti. Qo'lingizni ko'targanda ba'zida esingizga kelmay qoladi, bilasizmi? Tilingiz aylanmay qoladi. Sizga nima yaxshiligini Robbingiz biladi sizdan ko'ra. Siz menga mana bu narsa yaxshi deb so'raydigan narsangiz bor. Siz bilmaysiz uni oqibati sizga yaxshi bo'ladimi, yomon bo'ladimi? Bilmaysiz uni. Ammo Alloh biladi. Shuning uchunchi doim qo'lni ko'tarib so'rash esimizga kelmayotgan bo'lsa yoki doim so'raolmayotgan bo'lsak ham zikrda yuraveraylik-da. Robbimiz aytayapti: "Meni zikr qilish shunaqa ovora qilib qo'ydi bu bandami? Nimani so'rash kerakligi esdan ham chiqib qoldi." Hech narsa emas. Chunki aytib deb so'rayotganlardan ko'ra kattaroq narsani beraman, deyapti. Ya'ni agar Allohning zikri, Allohning toati sizni mashg'ul qilgan bo'lsa, odamlarga xizmat qilish, haloyiqqa foydam tegsin degan narsa sizni band qilib qo'ygan bo'lsa, Alloh aytayaptiki: "Ey banda, sen meni rozi qilishingdan ovora bo'l. Bandalarimning xizmati bilan ovora bo'l. Sen so'ragandan ziyodasini beraman." Alloh taolo aytadi: "Ey banda, sen men uchun men xohlagandek bo'l. Men sen xohlagan ishlarda sen aytgandek bo'laman."